Assalomu alaykum. Do'stlar, yaxshimisizlar? Mana o'zim ishlar boshlab turibmiz. Non kelaversa, xizmat bo'lsa kelaverasiz. Biznes sentrdan 100 metr kirsanglar, o'ng tarafda bizda. Haftasiga 7 kun, 24 soat ish. Kelaverasizlar, mana shu sheringlar. Aşı besh hamon. Qancha bo'ladi? Siz bitta smenda ishlaysiz, Muhammad Yasin. Bir smen boshqa, ularni smeni boshqa. Hey, Beki. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshimisizlar? Ha, bu yangi shogird bu.